Assalomu alaykum, obunachilar. Bizda ikkita mol bor bugun. Yengilgina, arzongina qilib qo'yamiz. Mana xunajin bor. Biri 30. Mana kelib ustida gaplashaveramiz. 8 oylik bo'g'oz. Mana joni sog', yosh mana. Kelinglar. Chandilar 8 oylik mana. Yuvoshgina. Mana chandilar, to'rtta emchak. Beshta ekan bu. Yuvoshgina. Shunga. Bular 1.30. G'unajin mana. Yengilgina qo'yamiz 34 million. Kelishi bizga ozgina qilsa bo'ladi. Mana shu g'unajin. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqsin. Bunimiz ham 8 oylik. 3 tug'ma mana bu ham yuvosh. Bu ham 8 oylik. 33 million deymiz, kelishamiz. 3 tug'ma yuvoshgina bilan. Buni bo'yi 1.25. 3 tug'ma bu ham yuvosh. Buni narxi 33 million kami bor. Bunga ko'p qo'ymaymiz, gapni emas, topib uylardan yuvosh, tanijoni sog', tanijoniga javob beramiz. Hamma yog'i zo'r, yuvosh. Olamiz. Telefon nomerimiz 97lik 601 78 79. Shu ishini ochaylikmi?